Mirzabek tufayli ko'p yillarni eslaymiz. Endi bu ayol o'rtalari yo'qmi deyman, bu erkaklar yig'ildi. Kamchiliklarni ham aytish kerak. Men aytaman o'sha kamchilik choy olib kelaman. Endi Mirzabek maymunni shunaqa bir darajada o'xshatib qo'yibdi-ki. Maymundan ham yaxshi. Ha, o'zidan ham yaxshi. Shunaqa oldimdi. Qarasam Mirzabek yo'li. Bu kechda avlodingdan qirib ketasanmi? O'sha hamma narsani o'sha sahnaga yoyib tasharganlar. Ikki poyada bir jahlim chiqib ketadi-da. Bunaqa maqtovlardan keyin odam bu hayot bilan xayrlashish kerak-da hozir. Butun yumoristlarimiz o'zgarishi jozibasi bor. Omon bo'ling, sog' bo'ling, hammaga rahmat. Eslab, eslab, yakshanba 19:00 da, sevimlida.